har narsaning o'z o'rni bor. Hayotda aytsam senga, deylik bejiz terilmagan, tikan tipratganga, yaxshiyamki sen yo'q eding bu olam yaralganda, bilmam holi ne bo'lardi so'zingga qaralganda, Alloh sening irodangga emasdir aslo muhtoj, beadad hamd sano aytkil, boshingga kiydirmish toj, fe'ling o'nglik kuch berguncha, turli ohu vohingga, turmushing gar tuzalmasa, ag'darma ilohingga, bevafo deb dunyo sha'nin sharhlashga doim shaysan, dunyo hovlisida yashab, dunyoni yomonlaysan, haq berdi bu sayyorani, senga keragi jan deb, bekam yaralgan dunyoni qoralaysan bir kam deb, bu go'yoki bir hovliga kirib, to'yib, ichib, yeb, ketishdir bu boy hovlidan, hovlining kami ko'p deb, omonat dunyoda yasha, ijarachi mehmondek, ketishing ko'p og'ir bo'lar, gar yashasang mezbondek, hayot yo'ling ba'zan bo'lib, yaxshiga yu yomonga, biron kamlik chiqib qolsa, ag'darasan zamonga. Hey zamonni sen tinch qo'ygil, o'z egasi bor uning, har zamonning miqdori teng o'tar yil oy kuning, unutma yil tinglovchi bor doim ohuzoringni, sen esa kam eslaydirsan oliy hukmdoringni, qilg'ilikni o'zing qilib deysanki shayton ishi, shayton miltiq tirab turgan ko'rmadim biron kishi, nima qo'ling bog'lab shayton qilarmi seni majbur, unda qurol yo'qdir qo'rqma, undan faqat yuzing bur, u hunari to'g'risida bilarmisan ne aytur, bor yomonni yaxshi deydi, bu hiylaga sen shay tur, uni qo'ygil o'z holiga, gunohlari yetadur, gar qilmasang aytganini, sendan nari ketadur, shayton faqat fikr tashlar, shundan qaytsang bo'lgani, bu osondir. Alloh aytgan so'zni aytsang bo'lgani, bilmasang bu so'zni buldan bildiray bu nimadir, zoting uchun har dam zarur aytilar kalimadir. Alloh sen uchun nozil qilgan buyuk kalomga ko'ra, shaddod shaytonning sharridan Allohdan panoh so'ra. Ba'zan do'stay bo'lib iblis har yonga boshlab qochar, ishonmagil ulug' kunda, ul do'sting tashlab qochar, ne kor bo'lsa o'zingdandir, aybni qidir o'zingdan, tavba o'rniga aytilgan ko'p noma'qul so'zingdan, izla qay yo'l bilan topgan ichgan oshu tuzingdan, hayot faslaring ichra o'tgan bahor kuzingdan, qilmishingdan qidir senga har bir yomonlik yetsa, yaratganning ishi bo'lur, ul ofat nari ketsa